hurmatli do'stlar bizni qo'llab quvvatlayotganingiz uchun hurmo jamoasi nomidan katta rahmat aytmoqchimiz ammo kanalimiz rivojlanishi unda kontent to'xtovsiz chiqishi uchun kanalga obuna bo'lishingiz hamda yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishingiz biz uchun nihoyatda muhim qolaversa ushbu videoni do'stlaringiz bilan o'rtoqlashing siz uchun bu sarflangan bir soniya xolos biz uchun esa kanalni rivojlantirish uchun imkoniyatdir hurmat bilan xurmo jamoasi marhamat tomosha qiling do'stlar salom men keyingi videodan gapiryapman keyingi rolikdan aytgancha ha sizga shuni aytishim kerakki biz bu video platforma tomonidan cheklanishini bilamiz albatta unda yuz foiz cheklovlar mavjud biz bir hafta davomida youtube bilan kurashishga harakat qildik ammo natija bo'lmadi agar siz hozir gaplarimni eshitayotgan bo'lsangiz iltimos kanalni qo'llab quvvatlash uchun quyida izoh qoldirib ushbu videoni qo'llab quvvatlang bu biz uchun juda katta yordam bo'ladi xo'sh agar sizga yoqqan bo'lsa layk bosing va obuna bo'ling faqat agar siz videoni oxirigacha ko'rsangiz va sizga bu video yoqsa va agar hali obuna bo'lmagan bo'lsangiz rahmat boshlaymiz bir savol bilan boshlayman birinchi sentyabr kuni o'qituvchisiga guldasta ko'tarib borayotgan olti yoshli bola va uning yigirma yil o'tib o'z biznesini boshqarayotgan versiyasi o'rtasida qanday umumiylik bor javob oddiy xotira 1 sentyabr universitet bazmlari biznesning boshlanish xotiralarida biz o'zimizni birinchi shaxsda va butun hayotimiz davomida bir xil men sifatida eslaymiz lekin nafaqat har birimizning xotiramiz balki butun xalqlar xotirasi ham bor desamchi ma'lum bo'lishicha jamiyat xotirasi bor ekan u kollektiv xotira deb ataladi va bu bir guruh odamlarga o'zlarini biz kabi ajralmas narsa sifatida anglash imkonini beradi turli xalqlarda har xil biz bo'ladi va bu juda subyektiv xotiralar majmuasidir shunday qilib bir tadqiqotda o'n bir mamlakat aholisidan ikkinchi jahon urushidagi umumiy hodisa voqealarni nomlash so'ralgan va tasvirlashlar turlicha bo'lib chiqqan amerikaliklar pior harbir atom bombasi va holkostni eslaganlar fransuzlar sharl degolning murojaatini inglizlar germaniyaning polshaga bosirib kirishi va britaniyadagi urushni qochganlar faqat bitta mamlakatdagina esda qolgan voqealar qizil rang bilan belgilangan bizda deyarli hamma sanalar qizil rangda germaniyaning sssr hujumi stalingrad kursk leningrad moskva berlin uchun janglar faqat bizninggina xotiramizda qolgan hatto nemislarning o'zlari ham bularni eslamaydilar ruslarning boshqalar bilan umumiy yagona xotirasi ittifoqchilarning normandiyada qo'shinidir. ammo u bizning ongimizga askar rayanni qutqarish filmi yoki Call of Duty o'yinidan singib ketgan bo'lishi mumkin ma'lum bo'lishicha odamlarning ongida ikki hatto uch xil ikki jahon urushi versiyalari bor ekan ularning qaysi biri to'g'ri ularning har biri to'g'ri shunchaki xalqlar xotirasida ularning o'ziga yaqinroq bo'lgan voqealar saqlanib qolgan va bu tarix haqidagi bahs emas yo'q aksariyat yevropa davlatlarida g'alaba kuni to'qqizinchi mayda emas sakkizinchi mayda nishonlanishini bilasizmi buning sababi fashistlar germaniyasini taslim bo'lish akti sakkizinchi may kuni yevropa vaqti bilan soat yigirma uchu nol birda kuchga kirgan moskvada bu vaqtda to'qqizinchi may kuni ertalab soat bir edi lekin eng muhimi shundaki nafaqat sana balki nishonlash an'analari ham boshqacha har yili sakkizinchi may kuni vena shahrida quvonch festivali o'tkaziladi avstraliyaliklar natsizm ustidan qozonilgan g'alabani nishonlaydi qurbonlarni xotiralaydilar klassik musiqa tinglaydilar parijda esa prezident noma'lum askar qabriga gul qo'yadi ramziy ma'noda xotira olovini yoqadi va fuqarolar bilan vaqt o'tkazadi va ha faqat bizning mamlakatimizda qiyin o'tmish bo'lmagan agar to'satdan kimdir bilmagan bo'lsa ammo biz ruslar noyobmiz biz o'z tariximizni butun dunyo tarixining kaliti deb bilishimiz bilan ajralib turamiz qarang biz manbalarda havolasini qodiradigan xalqaro tadqiqotga ko'ra amerikaliklar jahon tarixiga qo'shgan hissasini o'rtacha o'ttiz foiz italiyaliklar qirq to'rt xitoyliklar qirq ikki shvetsariyaliklar o'n bir ruslar esa oltmish bir foizga baholangan e'tibor bering bu tadqiqot ikkinchi jahon urushiga qo'shgan hissasi va hatto undan keyingi voqealar haqida ham emas balki butun insoniyat tarixi haqida olimlar buni jamoaviy natsizm deb atashadi har qanday boshqa natsizizm kabi bu o'ziga ishonchsizlikdan kelib chiqadi va agressiyaga olib kelishi mumkin shunday qilib mamlakatimizning o'tmishi haqidagi g'oya bizning bugungi kunimizga ta'sir qilishi mumkin va endi yana bir savol tug'iladi unda qanday o'tmish rossiyaning bugungi va kelajagini belgilaydi bizning kollektiv xotiramizda bunchalik paradoksal nima bor nima bizni o'tmishimiz bilan faxrlantiradi va ayni paytda hozirgi kunda qo'rqitadi va eng muhimi biz jamiyat sifatida bu borada nima qila olamiz hozir siz askarlarni 2000 ming qarashga nima majbur qiladi qanday qilib o'z ichingizga immigratsiya qilishingiz mumkin nega yelsin hech qachon men charchadim men ketyapman demagan o'rganib qolingan nochorlik qayerdan kelib chiqadi boshqa mamlakatlar o'zlarining umumiy travmalarini qanday boshdan kechirishgan va nima uchun biz xotira xatolarini tuzatishimiz kerak kabi savollarga javobni bilib olasiz assalomu alaykum sizning hayotingizning og'irligi qancha ushbu chamadonga sig'maydigan har qanday narsa sizga kerak emas menda bu yerda ich kiyim tish cho'tkasi atmosfera uchun chiroq traynik rozetkalar bilan muammo bo'lganda muammo esa har doim bor uxlaganda kiyish uchun paypoq ha bu hazal emas oyog'ingda paypoq bo'lsa yaxshiroq uxlaysan uyqu uchun niqob bo'lmag'ir niqob yangisini olish kerak atir achchiq botqoq hidi keladi xudi va charim kurtka men va xotinimning surati umuman olganda bu mening bor kerakli narsalarim lekin hammangiz ham bu bilan maqtana olmaysiz ko'pchilikda ularni bir joyga bog'lab turadigan langarlar bor oila do'stlar ofisdagi ish kvartira bu narsalar qulaylik orom va biz to'g'ri joyda ekanligimizni his qildiradi ammo zamon og'irlashib do'ppi tor kelganda va biz moslashuvchan bo'lishimiz talab etilganda langarlar bizni ushlab tura boshlaydi oila va do'stlar asosiy narsa aks holda bularning barchasi nima uchun kerak ammo boshqa langardan siz og'riqsiz qutulishingiz mumkin men ofis ishi haqida gapiryapman barcha blogerlar uzoq vaqtdan beri it ga itga qaradi ammo hayotning o'zi buni qilish uchun tobora ko'proq sabablarni keltirib chiqaradiganga o'xshaydi skypro onlayn universitetining test muhandisi kursi bilan langardan xalos bo'ling siz veb saytlar ilovalar mobil o'yinlardagi zaifliklarni qidirasiz va buning uchun munosib pul olasiz siz uchun nima qiziqarli ekanini tanlasangiz bo'lgani buning uchun kodlashni bilishingiz ham shart emas kursning sakson foizi amaliyotdan iborat ortiqcha suvsiz mashq qiling sizga kerak bo'lgan hamma narsa o'rgatiladi shaxsiy murabbiy yordamida o'nta sky pro talabalaridan to'qqiz nafari kursni tamomlaydi ta'lim onlayn diplomni esa offlayn haqiqiysini olasiz va eng muhimi yakunda sky pro karyera markazi sizga ishga joylashishga va rezyume hamda intervyularda yordam beradi ish topib sinovdan muvaffaqiyatli o'tganingizdan keyingina ular yordamni to'xtatishadi ularning barchasiga to'rt oydan ko'p vaqt ketmaydi kafolat beraman qayerda yashash va ishlashni o'zingiz hal qiling top plyus prom kodi bilan ellik foiz chegirmaga ega bo'ling va bepul konsultatsiyaga ham ha chakkana chegirma emas havola tafsifda yo'p yigirmanchi asr siz qanday voqealarni u bilan bog'laysiz yoshlar 1917 ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yilgi inqilob ulug' vatan urushi va sssr parchalanishini nomlashadi o'rta yoshli odamlar ocharchilik stalin qatag'onlari chexoslovakiya bosqini iqtisodiy inqiroz va defoltni eslashadi bu avlodni ya'ni ota onalarimiz avlodini ayniqsa 90 yillardagi kabi bo'lishini xohlaysizmi deb qo'rqitish oson ammo 60 yoshdan oshgan yoki taxminan 50 yoshdan oshgan odamlar aksincha o'tmishni ijobiy baholaydilar sovet ittifoqini ideallashtiradilar -19 va 80 yilgi olimpiadani eslaydilar sportdagi yutuq masalan 1972 ming yilgi o'yin uning asosida legenda 17 suratga olingan kosmosga birinchi parvoz va ulug' vatan urush qahramonlarini eslaydilar zero bu voqealar ularning yoshlik faollik ertangi kunga bo'lgan katta umidlari davriga to'g'ri kelgan va ularda o'sha paytlar hammasi yaxshi bo'lgan degan oddiy assotsiatsiya paydo bo'lgan o'zingiz ko'rib turganingizdek qancha odam bo'lsa shuncha tarix versiyalari mavjud hatto bitta oilaning xotirasi farq qiladi agar men xudo asrasin siyosatchi bo'lishga qaror qilib qolsam har bir <laughs> guruhga o'z yondashuvimni <laughs> izlagan bo'lardim o'tmishni o'z ko'zi bilan ko'rmagan <laughs> yoshlarga hammasi o'z qo'lingda kelajakda nima bo'lishini o'zing hal qilasan biz senga kim dushman kim do'st ekanligini aytib beramiz harakat qil degan bo'lardim yoshlarning ota onalariga ya'ni yoshligida 90 yillardan shokka tushgan avlodga barqarorlikni va'da qilgan bo'lardim bugun biz davlatchiligimiz va erkinligimiz jamiyatdagi barqarorlik va totuvlikni himoya qilishga majburmiz ammo eng keksa avlodga nostalgiyani sevuvchilarga men o'tmishdagi barcha zavqlarni va'da qilgan bo'lardim yana uçlərgi, yani, referendum o'tkazish buyuk ajoyib vatanimizni va qudratli kosmik texnikamizni juda ko'p zavod va fabrikalarni tikillash lozim bularning barchasini modernizatsiya qilish mumkin o'ylaymanki asosiy fikrni tushundingiz xotiraning o'ziga xos turi mavjud lagerdagi birinchi muhabbatingiz haqidagi shaxsiy emas balki o'tmishdagi voqealar hatto haqiqatda bo'lmagan va mavjud bo'lmagan voqealarning umumiy xotirasi mandela effekti haqida eshitgandirsiz u janubiy afrikadagi taniqli inson huquqlari faoli nelson mandellaning o'limi internetda muhokama qilina boshlagandan keyin o'z nomini oldi odamlar uning 80 yillarda qamoqxonada vafot etganiga amin edilar va hatto bu haqidagi yangiliklarni eslaganlar aslida esa siyosatchi nafaqat qamoqdan chiqqan balki undan keyin yana 5 yil janubiy afrika prezidenti bo'lgan hamma uni o'lgan deb o'ylagan mana rossiyadan bir misol hammamiz eslaymizki Yeltsin o'zining yangi yil murojaatida men charchadim men ketyapman degan eslaymiz to'g'rimi mana aslida qanday bo'lgan men uchun bundan bundanda muhimroq vazifa bo'lmagan men ketayapman men qo'limdan kelgan hamma narsani qildim u charchadim deb demagan aytgancha men sizga butun murojaatni to'liq ko'rib chiqishni maslahat beraman u kechirim so'raydi hokimiyatga yopishib olish kerak emasligini va rossiyaning demokratik kelajagiga ishonishini aytadi dmitriy medvedevning qrimdagi pul yo'q lekin siz chidang degan iborasi haqida nima deyish mumkin u shunday deganmih hmm, ko'ramiz hech qayerda yo'q u hech qayerda yo'q biz topa olmadik shuncha pul yo'q lekin pul topamiz topamiz indekslashni amalga oshiramiz siz chidang sog' bo'linglar uning nutqi <in foreign> bir jumlaga qisqartirilgan xuddi shu narsa lyuk men sening otangman iborasi bilan sodir bo'lgan aslida dard weyder hech qachon bunday demagan va bu ibora shunday yangraydi sen mening otamni o'ldirding yo'q men sening otangman ha <hâ>, ba'zi kichik narsalarni va tafsilotni eslay olmasligimiz mumkin lekin ajablanarlisi shundaki haqiqatdan ham og'riqli lekin ayni paytda keng ko'lamli kollektiv xotiralar haqida gap ketganda miya bu xotiralarni ataylab xirlashtirishi mumkin bu jamoaviy istisno deb ataladi shunday qilib masalan odamlar kelishib olmasdan turib o'zlari qilgan va ularga qarshi qilingan vaxshiliklarni unutishlari mumkin shunchaki miya bu xotiralar bo'lishni istamaydi xafa bo'lishni istamaydi shunday qilib u ularni unutib yuboradi ikkinchi jahon urushidan keyin darhol halokostni inkor etish boshlandi dalillar konslagerlar qoldiqlar tirik guvohlar hamma narsa borga o'xshaydi ammo hatto ba'zi guvohlar ham sodir bo'lgan voqeani inkor etishdi pover ulardan biri u buxenvel konslagerning asiri edi ammo urushdan keyin u deputat bo'ladi va konslagerlar yahudiylarni himoya qilish uchun yaratilgan deb davo qila boshlaydi va yomon sharoitlarda ularning o'zlari aybdor yaxshiroq joylasha olishmagan dedi halokostni inkor etish bugungi kungacha davom etmoqda izohlardan biri shunchaki jamoaviy repressiya bo'lib hamma narsani hazm qila olmay qoladi va inkor qiladi ha odamlar jamiyat tanasida iz qoldiradigan salbiy xotiralarni bostirishga harakat qilmoqdalar bunday yaralar muqarrar ravishda repressiya deportatsiya va albatta urushga olib keladi bu ko'zlarga qarang bu nigoh ikki ming yordli nigoh deb ataladi va bu urushda ruhiy jarohat olgan askarlar orasida kuzatiladi biz vietnam fleshbeklari haqida hazil qilardik lekin aslida bu travmadan keyingi stress buzilishining juda qo'rqinchli alomatidir endi tasavvur qiling bu bir kishi bilan emas minglab hatto millionlab odamlar bilan sodir bo'lgan oqibatda butun bir madaniyat va hatto bir xalqning ruhiyati nogiron bo'lib qolgan ular uchun bu shunchaki zilzila edi butun dunyo ostin ustun bo'ldi va endi bu shunchaki kollektiv xotira emas bu kollektiv travma agar shunday madaniy zilziladan keyin qutqaruv ishlari olib borilmasa travma avloddan avlodga o'tadi kollektiv travmalar orasiga holokost arman genotsidi qo'shma shtatlardagi qullik buyuk depressiya chernobil avariyasi 11 birinchi sentyabr teraktlari kiradi va endi savol ruslarda qanday kollektiv travmalar bor katta terror norozlarni tunda olib ketishgan quloq qilish va kollektivlashtirish xususiy mulk tortib olinib kolxozlarga haydalgan millionlab odamlarning hayotga zomin bo'lgan ocharchilik afg'oniston va chechenistondagi urush vaucherlar moliyaviy piramidalar aftidan ota bobolarimiz o'z hayotlarini to'xtovsiz tiklashlari kerak edi biz buni shaxsan boshdan kechirmaganmiz lekin bu bizga ta'sir qilmaydi deb o'ylaysizmi ta'sir qilganda qandoq katta terror misolida biz hatto uyda ham siyosat haqida gapirish xavfli ekanligini bilib oldik kollektivlashtirish bekor <laughs> qilingandan so'ng biz endi mulkimiz o'zimizniki ekanligiga va tortib olinmasligiga ishonmay qo'ydik ochlikdan keyin nonni hech qachon tashlab yubormaslik kerak deb ishoniladi ota onalar bu uchun hali ham koyishadi vaucherlar piramida sxemalari va defoltlar bizni tejash va sarmoya kiritishning hojati yo'q deb o'ylashga majbur qildi chunki baribir hamma narsa olib qo'yiladi yoki pul qadrsizlanadi ba'zilar esa hatto bank va kartalarda pul saqlamaydilar chunki ular har qanday vaqtda yo'qolishi mumkin deb o'ylashadi natijada odamlar jamoaviy travmadan shunchalik charchaganki ular shunchaki siyosatga aralashmaydilar balki hech bo'lmaganda o'zlarining kichik shaxsiy hayotlarida normallik va barqarorlik oralig'ini saqlab qolishga harakat qilishadi va bu tabiiy o'nlab yillar davomida hokimiyat zaif iroda va passivlikni qo'llab quvvatladi va aksincha muvaffaqiyat va shaxsiy fikr uchun jazoladi natijada biz kichik odamlarmiz biz hech narsani hal qilmaymiz hech narsa o'xshamaydi bizning zuvalamiz boshqa bu biz uchun emas deydigan yani, butun boshli avlod o'sdi bunday xatti harakatlar o'rganilgan nochorlik deb ataladi va ular buni pavlov itlari bilan bog'lagan tajribaga o'xshagan tajriba yordamida ochilib berishdi itlar qafaslarda saqlangan faqat ularga ovqat berilmagan balki baland ovoz bilan qo'rqitilgan va tok urdirishgan itlarning bir guruhining qafasida zarbalarni to'xtatish uchun bosadigan tugmacha bo'lgan ikkinchi guruhda tugmacha bo'lmagan ularning reaksiyasi natijaga hech qanday ta'sir ko'rsatmagan bu bir necha marta takrorlangan va keyin itlar to'siqli qafasga joylashtirilgan va yana tok urdirilgan birinchi guruhdagi itlar shunchaki to'siqdan sakrab o'tishgan chunki ular biror narsani hal qilish mumkinligini bilishardi ikkinchi qafasdagi itlar esa qafasning tagiga yotib shunchaki tokka chidashgan chunki ikkinchi guruhda o'rganilgan nochorlik shakllangan bu nafaqat ular bilan yomon narsa yuz bergani uchun balki ular unga ta'sir qila olmagani uchun sodir bo'lgan xuddi shu narsa odamlar bilan ham ishlaydi agar biror kishiga doimo biror narsa haqida qaror qilishga ruxsat berilmasa turtkilab asirlasa u oxir oqibat biror narsani o'zgartirishi mumkinligiga ishonishdan to'xtaydi o'z hayotingiz ustidan nazorat hissi muhimdir ayniqsa hozir tashvish xavotir barcha e'tiborni o'ziga qaratganda va ish sport tanani ta parvarish qilish yoki shunchaki shaxsiy hayot endi ustuvor ahamiyatga ega emas bo'lgan bir paytda natijada biz internetda o'tirish va biror narsa bilan chalg'ish istagi o'rtasida arosatda qolganmiz keyin yana cheksiz salbiy yangiliklar lentasini o'qiymiz bu shunchaki labirint har kuni ertalabdan kechgacha agar siz hozir befarqlik kuchsizlik yoki boshqa salbiy his tuyg'ularni his qilayotgan bo'lsangiz pauza qiling to'xtang shuni yodda tuting qiyin ahvolda kuchli bo'la olmaslik yaxshi bu sizning yomon odam yoki zaif ekanligingizni anglatmaydi bu nima sodir bo'layotganiga e'tibor berishingizni anglatadi agar siz bir necha oy davomida stress va tashvishlarni yengishga harakat qilayotgan bo'lsangiz lekin ularda tobora ko'proq cho'kib ketayotgan bo'lsangiz ясно xizmatiga murojaat qilib o'zingizga yordam berishingiz mumkin yasno psixologlarni tanlash va video konsultatsiyalar uchun rossiyadagi birinchi va eng yirik xizmatdir anketada sizni aynan nima tashvishga solayotganini ko'rsating masalan vahima hujumlari tashvish uyqu muammolari energiya yetishmasligi biror narsaga mukkasidan ketish yoki o'zini past baholash va ikki yarim ming mutaxassisdan siz muammoingiz bilan ishlaydigan mutaxassisni tanlaysiz hozir ko'plab juftliklar ayriliqda ayol rossiyada eri chet elda bu munosabatlar uchun qiyin davr bir necha oy o'tgach odamlar ajralishlari yoki g'alati keraksiz savollarni berishni boshlashlari mumkin bunday davrlar uchun yasna xizmatida juftlik terapiyasi mavjud va bu men sizga aytsam juda qiyin bu qiziq emas bu kulgili emas hatto ba'zida og'riqli ham chunki siz o'z his tuyg'ularingizni baham ko'rishingiz kerak siz o'zingizning his tuyg'ularingiz haqida bir paytlar o'zingizda yashiringan hech kimga bildirmagan narsalaringiz haqida ochiq gapirishingiz kerak bir biringizni yaxshiroq tushunishingiz uchun uni tashqariga chiqarishingiz kerak biz ham munosabatlarda qiyinchiliklarga duch keldik biz ularni hal qildik keyin turmush qurdik ish beradi ro'yxatdan o'tgandan so'ng birinchi seansga yigirma foiz chegirmaga ega bo'lish uchun promokoddan foydalaning qo'rqmang tavsifdagi havolaga o'ting va birinchi mashg'ulotlardan so'ng hayotingiz ustidan nazoratni qo'lga kiritishingizni his eting men esa albatta davom etaman va sizga qayta ishlanmagan travmalar va nochorlik tuyg'ulari nimaga olib kelishini aytib beraman yordam uchun tavsifdagi havolaga murojaat qiling agar biror kishiga biror narsani hal qilishga ruxsat berilmasa doim orqaga tortilib asralsa u shunchaki biror narsani o'zgartirishi mumkinligiga ishonishni to'xtatadi bu nimaga olib keladi rossiyada ko'pchilik davlatdan butunlay izolyatsiyalangan uzoq vaqt davomida ular faqat o'zlari faqat oilalari bilan shug'ullanib siyosatdan tashqarida ekanliklarini aytishadi bu xatti harakatlarning nomi bor kichik immigratsiya ya'ni chet elga emas balki o'z ichiga immigratsiya inson yangiliklarni o'qimaydi saylovlarga bormaydi va umuman davlat bilan aloqalarni minimallashtiradi masalan ahmad va və... pasternak davlatov sssr davrida ichki immigratsiya qilishgan yetmishinchi yillarda esa poytaxtdagi ko'plab faroshlar va qorovullar oliy al ma'lumotga va hatto ilmiy darajalarga ega edilar nega chunki ular hech kimga hisobot bermaslik davlat va uning mafkurasi bilan minimal muomalada bo'lish uchun o'z mansabidan pul va ambitsiyalaridan voz kechgan ziyolilar edi bunday odamlarni cho'ntagi quruq fuqarolar deb atashgan kunduzi eng kam oylik ish haqqiga ishlagan kechki payt esa o'z davrasida yig'ilib ijod va ilm fan bilan shug'ullanishgan zamonaviy rossiyada ichki migratsiya bu shunchaki zavq olish uchun kodlash dizayn bilan shug'ullanish taksi haydash va sizning davlat bilan soliqdan boshqa hech qanday ishingiz yo'q 6 yil oldin Vasya oblomov hatto bu haqida tirik ham chiqargan pichoq bilan qirishsa ham men bu yerda emasman men ichki immigratsiyadaman men ichki chet eldaman bu asarada haqiqatdan qochish haqiqat esa oxir oqibat yetib oladi va g'alaba qozonadi siyosatdan uzoqda bo'lganlar buni nihoyat 2022 yilda tushundilar shunday qilib keling xulosa qilaylik har bir xalqning umumiy xotirasi bor <laughs> eng salbiy qism bu kollektiv travma va ular noqulay o'tmishni gilam ostiga solib uni yashirishga va eslamaslikka harakat qilsalar unda bunday jarohatlar shifo topmaydi balki avloddan avlodga o'tadi bu ayovsiz doiradan qanday chiqib ketishimiz mumkin qanday qilib o'rganilgan nochorlikni yengish qafas to'sinidan sakrab o'tish va urushni to'xtatish mumkin bu savollarga javob berish uchun keling buni allaqachon amalga oshirgan davlatlarni ko'rib chiqaylik birinchi misol albatta shubhasiz germaniya urushdan keyin u yerda fashist urush jinoyatchilari sudlangan mashhur nyurbern sudi bo'lib o'tdi bu haqida tarix kitoblaridan bilasiz shu bilan birga mamlakatda denatsifikatsiya jarayoni sodir bo'ldi bu sobiq nemis natsistlarini siyosat madaniyat va iqtisoddan chetlashtirishga va ularning mafkurasidan xalos bo'lishga urinishning nomi va u anchalik muvaffaqiyatli o'tmagan kimdir natsistlarning jinoyatlariga aloqador emasligini isbotlash uchun shubhasiz guvoh topish kerak edi masalan yahudiy yoki ya ruhoniy lekin bu ish bermadi chunki ularning ko'pchiligi o'zini oqlash uchun pora berishgan sizdan so'rashim kerak bu odamni taniysizmi maks ortga o'girilishing kerak maks xartman mening do'stim u meni bolaxonasiga yashirib boqqan bu davlat va nemis elitasining ishi edi ammo savol tug'iladi germaniya jamiyatining o'zi xatolar ustidan ishladimi əsədə boshida yo'q odamlar shunchaki jim turishdi chunki ular o'zlarini totalitar tizim qurboni deb bilgan biz bu vahshiyliklarni qilishga majbur bo'ldik biz bu rejimni tanlamadik biz shunchaki buyruqlarni bajardik va faqat tomas man yoki karl yaspers kabi nemis ziyolilar va faylasuflari jamiyatni javobgarlikka undadilar vaqt o'tishi bilan mas'uliyatni qabul qilish tor doiralardan keng ommaga o'tdi birinchidan mas'uliyat elita madaniyatiga keyin gazeta radio teatr kabi ommaviy madaniyatga kirib bordi va keyin ommaviy ongga ham buning natijasi nima 20 yildan so'ng jamiyatning o'z antifashist vili Brandtni davlat rahbari etib saylaydi u varshavaga keladi va yahudiy getasidagi qozg'olon qurbonlari xotirasi yodgorligi oldida tiz cho'kadi jimlik va nihoyat buziladi va nemislarning o'z o'zini identifikatsiya qilish asosi natsizm xotirasi bo'lib mas'uliyatni o'z zimmasiga oladi va bu takrorlanmasligi uchun harakat qilishga tayyor bo'ladi to'qsoninchi yillarda shaharlarda tosh blokchalar o'rnatildi piyodani qoqiltirish va halokost qurbonlarini eslatish uchun mo'ljallangan tratuardan chiqib turgan ko'plar xuddi shu joyda bolalarga fashistlar qurbonlari haqida hikoyalar aytiradi va 2001 yilda berlin markazida haloko'st qurbonlari xotirasiga 2700 ta beton bloklar o'rnatildi yodgorlik ostidagi piyodalar yo'lagi notekis va markazga qanchalik yaqin bo'lsa bo'laklar shunchalik baland va ularning ba'zilar ham notekis o'tkinchilar go'zallik va ilhom emas balki qo'rquv tashvish sog'inch yolg'izlik to'lqinlarini his qiladilar bu haloko'st qurbonlari nimani his qilganini faqat qismangina anglata oladi hozir esa sobiq Dachau konslagerida va boshqa ko'plab joylarda boshqa hech qachon deb yozilgan germaniyaning o'tmishdagi xotirasi uning hozirgi holatiga ta'sir qiladi mamlakat doimiy ravishda qochqinlar va muhojirlarni himoya qilib keladi hozir esa armiyaga borishni istamagan ruslarga siyosiy boshpana taklif qilmoqda nemislar ikkinchi jahon urushi paytida 12 million fuqaro aytmoqchi moskvaning butun aholisi bilan teng qochqinga aylanganini eslashadi va shuning uchun biz boshqalarga yordam berishga tayyormiz deyshada. kimdir nemislarda aybdorlik kompleksi bor deish mumkin lekin aslida millat mas'uliyatni o'zimasiga oldi va ilgari diktatura bo'lgan rivojlangan iqtisodiyotga ega demokratiyani muvaffaqiyatli ravishda qurdi natsistlar koalitsiyasining boshqa bir mamlakatida o'z o'tmishini qabul qilish ham qiyin bo'lgan yaponiya u yashirishga majbur bo'lganidan beri tez tez kechirim so'radi hatto vikipediyaning maxsus sahifasi ham mavjud bo'lib unda yaponlarning o'zi so'rashlari soni hisoblanadi qarang ular tez tez kechirim so'rashgan to'g'ri shunchaki ta'kidlash kerakki yaponiyaliklar kechirimlarining aksariyati shunchaki rasmiyachilik edi ya'ni yaponlar kechirim so'rashadi ha lekin ayni paytda ular ibodatxonaga borishadi bu noyob sinto ziyoratgohlari bo'lib ular xudolarga emas ota bobolarining ruhlariga emas balki yaponiya uchun o'lgan jangchilarning ruhlariga sig'inadilar jumladan muqaddas joyda qahramon sifatida e'zozlanadigan harbiy jinoyatchilar ruhlariga juda g'alati ikki yuzlamachilik albatta biz jinoyat uchun uzr so'raymiz lekin ayni paytda ularni sodir etganlarni hurmat qilamiz shunday qilib yaponiya uzr va bahona o'rtasida bo'lib qoldi ammo siz xotiradan qochib qutila olmaysiz va wa vaqt o'tishi bilan u mashhur madaniyatga aylanadi koreya mangasi yapon askarlari tomonidan fohishalikka majburlangan ayollar haqida hikoya qiladi va dunyoga mashhur hayao miazaki o'zini mitariga qarshi san'at yaratishga bag'ishlaydi u butun bir avlod o'qib o'sgan ajoyib olamlarni yaratgan va faqat ikki ming o'n uchinchi yilda u shamol kuchayadi ikkinchi jahon urushining eng mashhur samolyotini yaratuvchi osmonga oshiq baliq haqidagi multfilmni chiqaradi shu sababli rejissyor bir vaqtning o'zida ham liberallar ham millatchilar tomonidan tanqid qilinadi ammo bularning barchasi tarixiy xotira mavzusi hali ham tirikligini va jamiyat hali ham travma ustida ishlayotganini anglatadi bugungi kunda yaponiyada ikkinchi jahon urushi paytida mamlakatning tajovuzkorligi bosib olinishi va jinoyati uchun javobgarlik haqida to'g'ridan to'g'ri gapiradigan bir nechta tinchlik muzeylari mavjud biz majbur bo'ldik o'rniga ular biz ortiq bunga yo'l qo'ymaymiz degan g'oyani ko'proq ilgari surishmoqda va mojaroning boshqa tomoni tajovuzkor emas balki urush qurboni polshani misol qilib olaylik mamlakatning kollektiv xotirasi asosan o'zini qurbondek his qilish tuyg'usiga qurilgan va bu ajablanarli emas axir polsha o'z tarixining ko'p qismida yirik qo'shinlar avstriya prussiya rossiya imperiyasi germaniyaning bo'yin turug'i ostida yashaydi va ularning madaniyati aynan shuni ko'pincha aks ettiradi mana o'n to'qqizinchi asrning atkritkasi unda polsha insoniyatning gunohlari uchun azob chekayotgan masih sifatida tasvirlangan pastki qismida polshaning bo'linishi mamlakat davlatchiligini yo'qotgan sanalar ko'rsatilgan ha polsha haqiqatdan ham ko'p asrlar davomida ishholdan aziyat chekdi lekin shu bilan birga xatolarga ham yo'l qo'ydi va faqat jabrlanuvchi pozitsiyasi ularni tanib olish va davom etishni qiyinlashtiradi masalan yedvabni qishlog'idagi yahudiy pogromi uzoq vaqt davomida natsistlarning ishi hisoblangan ammo keyin o'sha paytda qishloqda natsistlar bo'lmagan degan xulosaga kelishdi pagromni polyaklar o'zlari uyushtirgan hikoya asosida kaloskiy filmi suratga olingan asosiy qahramonlar o'liklarning qoldiqlarini topadilar garchi mahalliy aholi ularga halal berish uchun qo'llaridan kelganini qiladilar va faqat keksa bir buvi fojia haqida haqiqatni aytadi polshada film aralash reaksiya bilan qabul qilindi ko'pgina polyaklar pogrom Yedvabnida yangi yodgorlik toshini o'rnatilgandan keyin amalga oshirilganini hal ham inkor etadilar unda biz Yedvabnidagi voqealardan afsuslanmaymiz degan yozuv paydo bo'lgan nega bunday holat xavfli yurt jabridiyda qobig'iga o'ralib qoladi bu o'tmishni ochiq oydin tahlil qilib tushunishni qiyinlashtiradi bu esa aholi o'rtasida millatchilik tuyg'ularini uyg'otadi oxirgi misol ikkinchi jahon urushi va umuman urush haqida emas balki o'z fuqarolariga qarshi jinoyat haqida bo'ladi bu argentina siz bu haqida eshitmagan bo'lsangiz kerak lekin yetmish oltinchi yildan sakson uchinchi yilgacha mamlakatni xunta boshqargan bu oldingi hukumatni ag'dargan bir hovuch harbiylar guruhi u muxolifatga qarshi iflos urush olib borgan odamlar uyda ishda işte yoki ko'chada hibsga olingan va keyin ular shunchaki g'oyib bo'lishgan ularni g'oyib bo'lganlar deb atashgan ha ha xuddi shunday odamlar qiynoqqa solingan so'roq qilingan ko'pincha brbuturlar bilan zaharlangan va samolyotdan atlantika okeaniga tashlab yuborilgan xunta hukmronligi davrida o'ttiz mingga yaqin odam g'oyib bo'lgan endi o'ylab ko'ring sud yoki tergov bo'lmagan mamlakatda fuqarolar nima qilishlari kerak edi yo'qolganlarning onalari birinchi bo'lib bosh ko'tarishdi avvaliga markaziy maya maydonida atigi 13 nafar ayol norozilik bildirdi asta ular ko'payib ketdi ular o'g'irlangan bolalarning portretlari bilan kelishdi kichik guruh bo'lib yurishdi bir yil o'tgach ularning maydondagi yurishida 100 dan ortiq odam qatnashdi va bu ushbu harakatga asos solgan ayolning g'oyib bo'lishiga qaramay keyinchalik ular uning ham samolyotdan uloqtirilganini isbotladilar nihoyat ularni eshitishdi 1983 yilda esa argentina islohotlar yo'lga kiradi komissiya paydo bo'lib g'oyib shaxslarning har birining ishini alohida tekshiradi mamlakatning sobiq rahbarlari esa sud oldida javob berishadi yo'q ular siz o'ylaganingizdek o'ch olish uchun samolyotdan uloqtirilmagan faqat besh kishi qamoqqa tashlanadi chunki komissiyaning maqsadi jazolash emas balki kelajakda bunday terrorning oldini olish edi argentina bu saboqni abadiy eslab qoladi hozir esa o'z tarixidagi eng uzoq demokratiya davrini boshdan kechirmoqda maya maydonida bu ularning yurishlari hali ham davom etmoqda bu jasur ayollarning hikoyasi butun dunyoga o'rnak bo'ldi va youtube guruhi ular haqida hatto qo'shiq ham yozgan og'ir video ha tushunaman biroz dam olaylik ha do'stlar bu bizning yangi mahsulotimiz rekursiya ta'siri bilan eng katta va eng murakkab lot yolg'on sevgi hissi oyna sifatida foydalaning ikkinchi lot mukammal saturn va piyodalar o'tish joyi mening sevimli talqinimda dollarni 120 ga sotib olganlar uchun serotonin va nihoyat logotipimiz ko'rinishidagi tungi chiroq u juda kichkina mana panjam narxi bor yo'g'i ikki ming to'qqiz yuz to'qson rubl siz uni ish stoliga yoki yotoqxonaga yoki hojatxonaga kechasi oshxonada suv ichish uchun oshxonaga qo'yishingiz mumkin yoki shunchaki sevimli do'stingiz to'likka sovg'a qilishingiz mumkin albatta kechqurun o'zingiz xohlagan muhitni yarating va hozir ham qulaylik haqida unutmang havola tafsifda men esa mavzuga qaytaman ko'rib turganingizdek boshqa mamlakatlarda noqulay o'tmishni tushunish jarayoni turli darajadagi muvaffaqiyatlar bilan amalga oshirilgan biroq ularning ko'pchiligi bu tajribadan o'tib o'tmishdagi dahshatlarning boshqa takrorlanmasligiga ishonch hosil qilishgacha muvaffaq bo'lgan va rossiyada masalan egalikdan mahrum qilingan mulk uchun yoki xalqlar deportatsiya qilinganidan keyin aloqalarni uzganligi uchun davlat o'z xalqiga hech qanday tovon to'lamadi garchi <gärčí> xalq jabr ko'rgan bo'lsa ham qatag'on qurbonlarga to'lovlar kompensatsiyalar bor xolos bir oylik qamoq jazosi uchun 75 besh rubl kvartirani musodara qilish uchun 10 ming rubl tarixga katta hissa qo'shgan deb hisoblaydigan mamlakatda o'z tarixi uchun javob berishga tayyor bo'lganlar kamligi ajablanarli ssr parchalangandan keyin biz illyustratsiyalarni ya'ni sobiq kommunistlar va apparatchilarni hokimiyatdan qanday qilib olib tashlashni muhokama qildik siz illyustratsiyalar bo'yicha ham rezolyutsiya taklif qildingiz uning mohiyati nimada ha bu bizning versiyamiz totalitar tuzum siyosatini olib boradigan shaxslar uchun <imitation> faoliyatni taqiqlash to'g'risidagi qonun loyihasining ruscha versiyasi ammo qonun hech qachon qabul qilinmadi qolaversa mamlakatimizda kgb va nkvd arxivlari hamon maxfiy ya'ni qatag'on qilinganlar haqidagi haqiqatni topish ham qiyin bo'lishi mumkin buning sababi shundaki ko'pchilik qayiqni silkitmaslik o'tmishni qo'zg'atmaslik yaxshiroqdir va umuman olganda biz o'zimiz ham g'arayon qurbonimiz va og'ir mavzularni ko'tarilishni xohlamaymiz qabilada o'ylaydi lekin hammasi unchalik yomon emas kollektiv xotira bilan ishlashning yaxshi namunasi ham mavjud siz moskva va boshqa ko'plab millionli shaharlardagi so'nggi manzil aksiyasi tarqatmalarini ko'rishingiz mumkin har birida bu bir yerda lagerga yoki otib tashlashga olib ketilgan odamning ismi yozilgan bu yerda u qatag'on qilingan reabilitatsiya qilingan ular nemis tosh to'siqlariga o'xshab o'tkinchlarini xotirani qayta eslashga undaydi yana bir harakat bor ismlarni qaytarish fuqarolar qatag'on qilinganlarning ismlarini o'qidilar va shu tariqa ularning xotirasini qaytaradilar moskvada bu yil aksiya taqiqlangan edi lekin u boshqa shaharlarda mamlakatlarda shuningdek onlayn tarzda o'tkazilmoqda yaxshi muzeylarga misollar ham bor masalan qatag'onlar haqida haqiqatni gapiradigan gulaga tarixi muzeyi uning vazifasi rossiya fuqarolarini o'tmishdagi xatolarini takrorlamasliklari uchun mamlakatning shikastli tarixi bilan tanishtirishdir va yana bir misol 90 yillar davriga bag'ishlangan yekaterinburgdagi yeltin markazi muzeyda boris nikolayevichning muvaffaqiyatlari shuningdek tanqidiy daqiqalar nur va oqqush ko'li sukut inqiroz va chechen urushi namoyish muzey haqida juda ko'p bahs munozaralar mavjud bu shuni anglatadiki jamiyatda hikoyaning bu qismi hali to'liq ishlab chiqilmagan va biz hali ham buni amalga oshirishimiz kerak aytgancha bu muzey bizga qat'iy qo'l kerakligining to'g'ridan to'g'ri muqobilidir rossiya demokratiyasi rus сaмодержавиasdan ancha oldin tug'ilgan jahon tarixining oqimi qadimgi rusni mustaqil shaharlar paydo bo'lgan paytda egalladi ularni xalq yig'inlari vecha boshqargan o'shandan beri mamlakat kuchli hukumat va kuchli jamiyat o'rtasidagi muvozanatni izlashda ko'tarilish va pasayishlarni boshdan kechirdi va har safar monarxiya tarixidagi burilish nuqtalarida bosh kotiblar prezidentlar odamlarni o'z xohishlariga ergashishga majburlash yoki ularga erkinlik berish tanloviga duch kelishdi hokimiyatni bo'lishishga harakat qilganlar kam edi bu urinishda muvaffaqiyat qozonganlar esa undanda kamroq bu nutqdan xulosa quyidagicha biz demokratiya sari bosib o'tgan yo'limiz naqadar mashaqqatli ekanini bu yutuqlarni qo'ldan boy bermaslik qanchalik muhimligini unutmasligimiz kerak shu sababli Yeltsin markazining asosiy ko'rgazmasi rossiya federatsiyasining birinchi konstitutsiyasidir bilasizmi bizning jamoada ichki shior bor bu quyidagicha o'tmish mavjud emas aytgancha bu plakat ofisda ham ochilgan bu shuni anglatadiki kechagi voqealarga orqa qarash va doimo eski g'oyalaringizga yopishib olish kerak emas ammo xatolaringizni ustida ishlamasangiz ularni takrorlash xavfi mavjud o'tmishingizni qabul qilish uni butunlay qabul qilishni anglatadi muvaffaqiyat va muvaffaqiyatsizliklar bilan kosmosga parvoz qilish fan va texnika san'at yutuqlari uchun minnatdorchilik bildirish shuningdek fojialar va to'kilgan qonlar uchun javobgarlikni o'z zimmasiga olish lozim va keyin biz germaniyadagi kabi yodgorliklarga yaponiyadagi kabi urushga qarshi san'atga va argentinadagi kabi g'amxo'rlik jamiyatiga kelamiz keyinchi keyin nima deysizmi keyin rammalarni bartaraf etib davom etishimiz mumkin bo'ladi va doimgidek aqlingizni charxlang xayr yana bir gap do'stlar uzr sizga eslataman mana bizning telegram qo'shimcha ma'lumotlar bor agar biz youtubeda uzoq vaqt bo'lmasak har kuni telegramda bo'lishimiz aniq va barcha ijtimoiy tarmoqlar berilgan ular bilan nima qilish kerakligini aniq bilasiz tomosha qilganingiz uchun katta rahmat kanalimizga obuna bo'ling va layke bosing va albatta qo'ng'iroqchani bosishni unutmang agar sizga yoqqan bo'lsa do'stlaringizga ham ulashing